Alloh asrasin, shunaqa bir holatga mubtalo bo'lib qolsang-da, deyapti. Bir eri bor xotinni yo'ldan urib, nauzubillah bilan zino qilib qo'ysang masalan, yoki bilan o'ynashib yursang, ana shunaqa qilib. Keyin tavba qilasan-ku, deyapti. Tavba qilganing bilan ham baribir kechirilmaydi bu. Yo'q, nimaga desa? Chunki tavba Alloh bilan banda o'rtasidagi narsalarga. Seni Alloh kechiradi o'zi bilan o'rtasida, lekin mana odam seni kechirmaguncha Alloh seni kechirmaydi. Ya'ni u kim? Seni gaplashib yurgan ayolning eri. Chunki bandani haqqini banda kechirmaguncha Alloh kechirmaydi uni. Izni yeganlar, ana shu hozirki mana buydoqlar. Nima bor bir xotin bilan gaplashib yurib, ikki karra gunohkor bo'lib, o'zicha hijrat qilib yurganmi, o'zicha ilm olib yurganmi, o'zicha jihad qilib yurganmi? Hamma amaling biroz nomay amalga ketyapti. Kim bir xotinni eriga bussa yoki bir qulni hojasiga bussa bizdan emas uni xodim deganlar. Musulmonlar safidan emas u. Qanaq qilib desa, mana borvolibdi xotinni miyasini aintadi. Gohdimi erkaklar qiladi o'sha xotinga o'zi uylanib olish uchun, o'ynashib olish uchun. Ko'pincha bo'ydoqlardan chiqadi bunaqangi kasallik. Xotin topolmay yurib, yoqqa o'tadi, bu yoqqa o'tadi, boshini qashlab, keyin qaydagi bir ayolni topa olib, eri bor ayol bilan gaplashib, uni quloqiga lag'monni ilib, eriga buni buzib yotadi. Ha, u ayol ham eridan muomala ko'rmay qo'ygan, eridan shirin gap eshitmay qo'ygan. Quloqiga oqib ketadi bu bo'ydoq endi og'iz ko'pirib gapiraverishi, bunday qoraman, bunday qoraman deb katta gapiraverishi. Bir narsa tuyuladi-da, eriga nisbatan buzilib oladi. Qanchasi ajrashib ham ketadi shuna qilib eridan, tiyib olaman deb o'shanga. Ahmoqda u ham, o'ylamaydi, bu bo'ydoq kallasi ishlamaydi. Ertaga shu ham erimning o'ttasiga aylanadi. Kallasi ishlamaydi unga ayollarni ko'pida. Shuna qilib eri bilan urushgan qanchasi keyin, sen shuna qilmayapsan, menga muomala qilmayapsan, gapirmayapsan, qaramayapsan deb. U bo'ydoq bo'lsa u gapiraveradi-ku. Yoki bo'ydoq bo'lmagan taqdirda ham begona seni hali haqiqatingni ko'rmagan bir narsa tuyulasan, sen ham unga gapiraveradi-ku senga. Kezin ering bo'lsin, keyin ko'rasan o'sha eringning bittasiga aylanadi u ham. Bundan battar bo'lmasa agar. Shuning uchun hozir aytayapmiz u kallasini yegan ana shunaqa bo'ydoq yigitlar bor, xotin qurib ketgandek, eri bor xotinlar bilan gaplashib yuradi. Nima qilasan, ikki barobar gunohkor bo'lib o'ylamaysanmi, dunyoyingga ham zarar bu narsa. Ertaga birov bilib qolsa, hamma yerda sharmaning chiqib, o'ldirib ham ketar kerak bo'lsa, eri bilib qolsa. To'g'rimi? Oxiratingga ikki barobar gunoh bu. Oddiy bir qiz bola bilan gaplashgandan battar gunoh eri bor ayol bilan gaplashib yurish. Nimasi senga foyda keyin buni shalvaragan xotinni, eri bor xotinni? Nimasi senga foyda uni? Senga dunyoda qiz qolmadimi ya'ni? Eri bor xotin bilan gaplashib yuradi. Bolchaqalik 4-5 ta bolchaqalik xotin bilan gaplashib yuradi. Nima foyda bor shunda? Dunyoyingga ham bir foyda yo'q bo'lsa, zarar bo'lsa ko'taradi. Oxiratingda ikki barobar gunohkor qilsa seni bu. Bizdan emas deganlar Rasul sollallohu alayhi vasallam unaqangi odamni. O'zi ham qo'rqish kerak-ku odam. Ertaga men ham uylansam, men ham xotinim ustida bittasi gaplashib yursa-chi deb. Qaytadi bu albatta, nima qaytmaydi ekan. Qaytadi. Uylanasan, o'zingcha chertib-chertib, baribir o'zingga o'xshaganga uylanasan, ko'rasanki bir kun xotining ham seni ustingdan bittasi bilan gaplashib yurgan bo'ladi. Qaytadi, albatta qaytadi bu. Ana shu bizdan emas deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Kam hubbibat imro'atun ala ba'liha. Qancha ayollar eriga buziladi shuna qilib deyapdi. Bir yigitcha unga oshiq bo'lib olib, uni boshini aylantirib, quloqiga ammoni ilib, eriga qarshi buzadi uni. Bizdan emas deyilgan shuna xodimlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunaqa qilgan odamlarni la'natlaganlar. Allohni la'nat bo'lsin ularga deganlar. Bundan bariman men, mendan emas u deganlar. Ummati Muhammaddan emas. Eng katta kaboirlardan bu. Xotin kishini eriga yoki qul cho'rini hojasiga buzishlik. Endi qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kishi birodarini sovchisini ustiga sovchi qo'yishdan qaytarganlar. Yoki savdosini ustiga savdo qilishdan qaytarganlar deyapti. Nega? Chunki birodarni birodarga buzadi bu. Men sovchi qo'ygan bitta ayolga borib sovchi qo'ysangiz yoqmaydi menga, to'g'rimi? Yoki men savdo qilib turgan narsani siz borib ildirib ketsangiz tovarni. Yoqmaydi menga bu. Ikkita bir musulmonning o'rtasida janjal chiqmasin deb ana shu narsadan qaytargan bo'lsalar, bu ikkalasi bir-biriga begona hali deyapti. Endi qiz bolani dadasiga nisbatan buzish, ayol kishini eriga nisbatan buzish, qanaqa tasavvur qilyapsiz meni og'irligini? Mana endi tasavvur qilavering. Bir erkak bilan xotinini o'rtasini buzgan odamning ahvolini deyapti. Shu darajaga ochiq aytilyapti hozir bu narsa odamlar ichida. Ajrash eringdan men uylanaman. Dayus erkakda shunaqa erkak ham aslida. Ajrash eringdan men uylanaman. Unsa ham aytadi, ajrashsam uylanasanmi deydi. Shunaqa ham bo'ladimi odam kallasi yo'qligi deysiz-da. O'ylamaydimi bu ayolam? Men hozir bu erim bor holatida, erim bor holatida qarang mana. Meni bu buzyapti bu. Menga uylanmoqchi bo'lyapti. Bu zinomi? Ha.
Endi uylamaydimi? Ha, hozir bu ham bu ertaga meni ustimga ham shunday qilmaydimi bu? Ha, menga ham uylansa ham, meni ustimdan ham shunday qilmaydimi ertaga bu? Men bilan yashab yurgan joyida ham yana bitta irlik xotinni senga uylanaman, iringdan ajrash demaydimi? Ana shuni o'ylab ko'rmaydi, kallasi ishlamaydi. Tiyadi ajrashib olib, keyin ko'radi, ko'rganimni keyin ko'radi mana ahvolini. Xayolimga chekasi keltirmaydi mana shu ishlarimni. Yomon ish bo'lyapti bu, gunoh bo'lganda ham kaboirlardan, odamning oxiratini harob qiladigan, kuydiradigan gunohlardan. Bu boshqani haqqi keyin fahshdan tavba qilgan bilan ham soqit bo'lmaydi. Chunki tavba Allohning haqqini soqit qiladi, xolos. Bandaning haqqi qolaveradi menga deyapti. Yana masalan, Alloh asrasin, shunaqa bir holatga mubtalo bo'lib qolsang-da deyapti. Bir eri bor xotinni yo'ldan urib, nauzubillah, u bilan zino qilib qo'ysang masalan, yoki bilan o'ynashib yursang, yana shunaqa qilib. Keyin tavba qilasan-ku deyapti. Tavba qilganing bilan ham baribir kechirilmaydi bu. Ya nimaga desa, chunki tavba Alloh bilan banda o'rtasidagi narsalarga. Seni Alloh kechiradi o'zi bilan o'rtasida, lekin mana odam seni kechirmaguncha Alloh seni kechirmaydi. Ya'ni u kim? Sen gaplashib yurgan ayolning eri. Chunki bandaning haqqini banda kechirmaguncha Alloh kechirmaydi uni. Xuddi sen uni molini o'g'irlagandek bo'lasan. Egasiga qaytarmaguningcha keyin kechirmaydi-ku Alloh uni. Endi tasavvur qilavering, ertaga hozir bu odam qanchalik solih odam bo'lib ketmasin, eri bo'lib turib uni yo'ldan urgandan keyin Allohga yolvorsin, yig'lasin, siqtasin. U odam uni kechirmaguncha Alloh uni kechirmaydi. Nima bo'ladi endi buni ahvoli desangiz, qiyomatga boradi ikkalasi. Ikkalasini ham Alloh tirg'izadi. Alloh unga aytadi, mana odam seni xotining bilan o'ynashgan deydi. Butun xaloyiqlar ichida sharmandasi chiqadi. Endi nima qiladi u odam? Bu yerda o'ldira olmaydi, suya olmaydi. Nima kerak u yerda insonga? Hasanot kerak. Shunda uni hasanotlardan oladi, rozi bo'lguncha. Sen demak bu yerda ibodat qilsang, birovni turvasiga ibodat qilayotgan bo'lasan. Birovni o'sha nomay amalga ketayotgan bo'ladi ibodatlaring. Xatarini ko'ryapsizmi? Shuning uchun aytayapti, ey izni yeganlar, ana shu hozirki mana bo'ydoqlar. Nima bor? Bir xotin bilan gaplashib yurib, ikki karra gunohkor bo'lib, o'zicha hijrat qilib yurganmi, o'zicha ilm olib yurganmi, o'zicha jihad qilib yurganmi? Hamma amaling birovni nomay amalga ketayapti. Shunda ertaga qiyomatda borasan, qop-qop qilib olib ketadi amalingni. Nima uchun? Chunki sen uni oilasiga xiyonat qilgansan. Oilasiga. Qiziq joyi bir narsaga erishmaydi ham shu bilan. Hozir xususan mana telefonda gaplashishganda unisi bu dunyoda bir chekkasida, bunisi bir chekkasida erishayotgan narsasi ham yo'q bir-biridan. Ya'ni ushlolmaydi uni, bir ko'ra olmaydi ham tuzuk quruqini. Nima bor desiz, quruq bir arzimas narsaga gaplashganlik evaziga ozroq ha. Ana shuni evaziga shuncha amalni habada qilmaydi odam, ahvolmi ya'ni. Shuncha gunohni yelkasiga oladimi? Erisha olgani ham yo'q hali. Ya'ni quboq aytgan yemagan somsasiga pul to'laydi endi. Erishmagan narsasiga ajri habata bo'ladi, gunohni yelkasiga ortadi. Xosirat dunyo va oxirat degani shu. Dunyoda ham zarar ko'rgan, oxiratda ham zarar ko'rgan mana. Yana shuni aytayapti. Fa inna tawba va in asqatat haqqalloh fa haqqul abdi baqin. U tavba qilsa tavbasini Allohning haqqini soqit qilsa-da, lekin bandaning haqqi unda qolib ketadi deb. U bor qiyomatda undan talab qiladi. كن مسلما وكفاك بين الناس فقرا كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا كن مسلما وكفاك بين الناس فقرا كن